Assalamu alaikum, jurnalistova kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Jurnalistova kanaliga xush kelibsiz. Videoni oxirigacha ko'ring, like bosing, hammaga tarqating iltimos sizlardan, chunki musofir yurtda yurganlarga ulashib savobga qoling. Bu video roligimizda eng mana hozirgi kerakli bo'layotgan yangiliklardan bittasi charter reys va patent haqida. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Qani bo'lmasa ketdik. Rozalar bilan uyda o'tirib karantinda charchamayapsizlarmi? Bundan 20 kun oldin yoki 1 oy bo'ldi shekilli, bilmayman. Esimda aniq yo'q. Patent haqida yangilik bor edi. Shu patent yangiligini gapirib chiqqan edik. 12 martdan 12 iyungacha og'ir patentlar to'lanmaydi deyilgan edi. Adminion deyilgan edi. Mana hozir YouTube kanalda FMS boshlig'i chiqib, patent adminion bo'lmagan dedi. Chunki kimda kim 15-chi yoki 15-chi emas, 1 iyunga davr O'zbekistonga ketmoqchi bo'lganlar yoki Tojikistonga ketmoqchi bo'lganlar patenti to'lamasa ham bo'ladi. Deport yoki shtraf bo'lmaydi dedi. Agar kimki yana ishlab shu Rossiyada qolmoqchi bo'lsa, dalshi ular patenti to'lashi obязательно dedi. Chunki patenti ishlab qoladiganlar to'lasin dedi. Agar ishlamaydigan bo'lsanglar, ketsanglar 1-iyunga chaqir dedi. Sizlarga shtraf deport bo'lmaydi dedi. Endi ishlaydiganlarga kelsak, ishlaydiganlar patenti sizlar masalan shu gaplarga ishonib, mabodo to'lamagan bo'lsanglar, patentinglarni oyini propiskalarni prodelit qilmagan bo'lsanglar, 1 iyundan FMSga borasizlar, shtrafsiz, granisaga chiqmasdan bemalol patentinglarni, ya'ni boshqatdan faqat zanova dedi, topshirasizlar. Patentni topshirib, yangitdan qilib, patent olib, yana darshi to'lab ishlayverasizlar. Chunki bugun Rossiyaning prezidenti Vladimir Putin yana chiqib aytdiki, 12-chi kundan karantin uzib bo'ldi, tugaydi dedi. Hamma ishga chiqsin dedi. Endi hozir mana internet tarmoqlarida ko'ryapmiz. Bir kunda Moskvada 11,5 mingtadan odam koronavirusga uchrab, kasal yuqtirib olyapti. Bunga hamma hayron bo'ldi. Nimaga desanglar, qanday qilib 12-chi kuni tugashi mumkin? Nimaga bu tugaydigan karantin 12-chi kuni tugaydigan bo'lsa, nimaga biz migrantlarni aldashadi ular YouTube kanallariga qo'yib o'zlarini nomidan patent 15 martdan 15 mart iyunga davr to'lanmaydi deganidi. Biz musofir degandi. Biz musofirlar bunga ishonib 15 martdan 15 iyungacha to'lamaymiz deb mana patentlarni to'lamaganlar ham bor qanchasi. Hatto men o'zim ham to'lamadim. Meniki ham to'lashim kerak edi. 15 apreldan to'lab ketishim kerak edi. Men ham shunga ishonib to'lamagan edim patentni. Mana endi hozir FMS boshlig'i chiqib aytayaptiki, ishlaydiganlar Rossiyada qolganlar albatta patentni to'lashinglar shart deyapti. Endi qanday to'laysizlar? Uyga ketmoqchi bo'lganlar, yana qaytaraman. Uyga ketmoqchi bo'lganlar albatta 1 iyungacha og'ir uyga charter reyslar bo'lyapti mana. Uyga ketmoqchi bo'lganlar shu 1 iyundan patenti to'lamasdan, propiskani prodelit qilmasdan shtraf to'lamaysizlar, bemalol uylarga qaytsanglar, vataninglarga bo'ladi. Lekin ikkinchisi, agar Rossiya territoriyasida ishlab yana dalshi qolaman deydiganlar bo'lsa, ular 1 iyundan agar patent avval to'lamay, shularga ishonib patentni to'lamagan bo'lsanglar, 1 iyundan yana borib chegaraga chiqmaysizlar ekan. Migratsion slujbaga borasizlar, migratsion slujba sizlarga shtraf solmaydi. 1 iyundan sizlarni yana zanova patentinglarni cho'zib, yana dalshi ketaverasizlar ekan.
Patent haqida sizlarga aytib o'tgan yangiliklarim shu edi. Endi yana sizlarga yana bir xush xabar bor. Bari bir musofirim, hammalarni Allohim o'z panohida asrasin. Chunki bu kasallik Allohning sinovi bo'lyapti. Alloh taoloni ko'proq eslab, zikr qilib turishimiz shart. Mana roza-i Ramazon kunlarida rozalarni tutib, namozlarni 5 vaqtda o'qib, Allohdan vatanimizga eson-omon qaytishlikdi. Bu balo virus ofati tezroq Alloh taolo hammaga shifo berib, yurtimizdan ketishini, butun dunyodan shu qutulishini xohlaymiz deb shu Allohdan bir duo qilib, zikr qilishimiz kerak. Chunki mana kommentariyalarda odamlarga yaxshi yangiliklarni yetkazib qo'yaylik desek, juda ko'pchilik negativ kommentariyalar yozadi. Chunki bu odamda o'zi ichi yiring odamlar bo'ladi. Unga qo'shilmanglar sizlardan iltimos. Bu yerda hech qanaqa yolg'on so'z bo'lmaydi. Hamma yo'q shu bor haqiqatni saytdan olib qidirib, musofirlar, obunachilarimiz uchun, sizlar uchun mana shu saytlardan qidirib, qanday qilsa yengillik bo'ladi, qayerdan ketsa bo'ladi bular deb shuni istab shu xabarlarni sizlarga yetkazyapmiz. Bu yangiligim, ikkinchi yangiligim sizlarga charter reys haqida. Demoqchimanki, mana bugun prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni qaroriga asosan bugun 500ta 11-chi bugunmas, 11-chi may kuni 540 ta odamni O'zbekistonga olib ketildi. Birinchisi Hindistondan, ikkinchisi Xitoydan, uchinchisi Belarusiyadan. Endi o'ylaylar, mana har bir joydan 540 ta odamni 3 ta mamlakatdan olib ketdi. Endi bu mamlakat, endi buni hisoblaylar, bu olib ketish ham bu oson emas. Chunki har bir olib ketgan odamni karantinga olinyapti. Uni ichidan tekshirishsa kasal bo'lib chiqyapti, virus yuqtirgan bo'lib. Shu sababdan ehtiyot qilib vatanimizni, masalan, ko'pchilik 34 million xalq bo'lsa, hammaga tarqab, mana Amerikani ko'rdinglar, Xitoy, Ispaniya, Fransiya, bari hamma joyda Germaniyalarni ko'rdinglar. Yo'qotishlar juda katta u yillarda. Chunki nimaga shunaqa ehtiyotkorlik bo'lmaganining sababidan o'lim holatlari juda ko'p bo'ldi. Endi bizi prezidentimiz shu sababdan shu xalqim shunaqa bo'lmasin deb ehtiyotkorlik qilib charter reyslar xudo xolasa yo'lga qo'ydi. Bu to'g'risida ham albatta aytib o'taman. Charter reysni silkasini qoldiraman kommentariyada. Kommentariyada shu joydan sizlar silkadan bosasizlar, registratsiya qilasizlar, familiya, ismingiz, otangiz ismi, patentingiz, propiskangiz, qayerda yashaysiz, telefon nomeringiz, email, hamma yoqda yozib qoldirasizlar, faqat kutasizlar. Kutasizlar, o'zi sizlarga telefon qilib, o'zlari aytishadi, qayerdan, qachon samolyot bo'ladi, i qachon vatanga qaytasizlar. Chunki prezidentimizning qarori bo'yicha birinchi, bu karantin bo'lmasdan oldin 11 mingta odam bilet olib qo'ygan ekan O'zbekistonga ketish uchun. Keyin to'satdan yo'llar bekilib, karantin bo'lib, samolyot reyslari to'xtatildi. Shu 11 ming odamning qo'lida biletlar qolgan edi. Shu sababdan 11 mingta odam uyga keta olmagan edi. Shunga birinchi o'rinda vatanga shu 11 mingta odam qo'lida bileti borlar O'zbekistonga, Tojikistonga qaytadi deyapti. Shular qaytgandan keyin Rossiyada yana ikkinchi ketadiganlar homilador ayollar, kasallar, qariyalar, ko'p bolalilar va ishsiz qolganlar. Keyingisi qolgan oxirgisi kim xohlasa O'zbekistonga ketadiganlarni charter reys qilib olib O'zbekistonga qaytadi ekan. Shuning uchun sizlardan iltimos qilardim, o'zingizlarda avvalo ehtiyot qilinglar. Ko'chalarda mana hozir ko'p holatlarni kuzatyapmiz. Koronavirus bu balosi Moskva shahrida уже kuniga 11,5 mingtadan odam qo'shilyapti ekan kasallar. Shu sababdan uydan chiqmanglar sizlardan iltimos. Chiqsanglar ham antiseptik bilan qo'lingizni yuvib, maskalarni taqib, ehtiyot bo'lib apteka
oziq ovqat, uya bu yoqqa chiqinglar. Baribir sizlar bola chaqinglarga, ota-onalarga kereksizlar albatta. Shu sababdan silkani qoldiraman, xudo xolasa inshaalloh o'sha joydan registratsiya qilasizlar. O'sha joydan tami aytgan, hozirga aytib o'tgan danniylaringizni qoldirasizlar-da. Yana keyin kutinglar. Unaqa haligi qolib ketaman, yo'llar ochilmaydi degan o'zingizlarni panikaga solib, qo'rqib, unaqa qilmanglar. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi inshaalloh. Shu registratsiyadan o'tib ana qilganlarga sizlarga telefon qiladi. Ana ashu paytda inekiga xudo xolasa inshaalloh vatanga esalomon qaytib ketasizlar. Shuning uchun avvalo shu bileti borlarni olib ketyapti. Undan keyin shu homilador, kasal, qariyalar, ko'p bolalilar, ishsiz yurganlar, shularda albatta prezidentimiz Allohga shukr, Alloh taolo bizga shunday mehribon prezidentni qilib vatanimizga yuborganiga o'ziga behisob shukr Shavkat Mirziyoyevga. Shavkat Mirziyoyev xudo xolasa albatta bitta meni u yerda bitta odamim qolmaydi O'zbekiston fuqarosi. Albatta hammasini charter reys qilaman, olib ketaman dedi. Xudo xolasa inshaalloh yaxshi bo'ladi. Ko'nglingizni xotirjam qilinglar. Keyin hozir meni charter reyslarda aytishimni sababi charter reyslar hozir noaniq. Qachon, kimni, qayerdan olib ketishi. Chunki Mirziyoyev bu narsaga qaror qildi. Shavkat Mirziyoyev prezidentimiz O'zbekiston prezidenti qaror qildiki, vatanimga albatta hamma fuqarolarimni olib ketaman dedi. Lekin qo'rqmanglar, albatta xudo xolasa inshaalloh ketasizlar. Chunki charter reyslar уже boshlandi. Aytib o'tganimdek, 540 ta odamni 3 ta mamlakatdan olib ketildi. Endi xudo xolasa men ashu silkani qoldiraman. O'sha joydan kommentariyada silkani qoldiraman. O'sha joydan o'tib registratsiya qilib kutinglar. Albatta, lekin men sizlarga aytmoqchiman, bu yolg'on emas. Qachon sizlarga telefon qiladi? Abizaytini uni yozmagan charter reyslar masalan mana chistokini bo'ladi sizlarda olib ketaman deyilmagan. Bu yerda bileti borlardi. Birinchi avval olib qo'yib, keyin karantinga tushib qolganlardi birinchi, keyin homiladorlardi, kasallardi, qariyalardi, ko'p bolalilardi va ishsiz yurgan Rossiyada O'zbekiston fuqarolarini aytib o'tilgan. Shuning uchun hozirda O'zbekistonga qaytaman degan fuqarolar judayam ko'p. Shu sababdan hozir charter reys mana yo'lga qo'yildi. Xudo xolasa albatta bundan nima demoqchiman? Bundan oldingi eski videolarimizda charter reys haqida yangiliklar qo'ygan edik. Odamlar juda ko'p negativlar yozib, sen yolg'on gapiryapsan, sen nimaga xalqni aldaysan? Bizga xalqni aldab, mana ro'za-i Ramazonda aytyapsiz, bizga nima foyda? Bizga faqat bizdan savob bo'lsin. Shu xalqimiz qiynalyapti. Ko'pchilik internetga tushunmaydi. YouTube'ga kiradi, qo'ygan roligingizni ko'rishni biladi-da, boshqa narsalarni tushunmaydi. Shu sababdan shu tushunmaydigan insonlarga biz video rolik tayyorlayapmiz. O'z aqllilar ham juda ko'p, o'zlari tushunadiganlar bor. Shu aqllilar aytadiki, nega aldaysan deb. Aqllilar eshitib olinglar. Bu ro'za-i Ramazonda biz birovni dilini og'ritib yoki birovga yolg'on gapirib o'zimizga gunoh orttirishni xohlamaymiz. Alhamdulillah biz musulmonmiz. Alloh taolo bizni musulmon qilib, payg'ambarimizni ummati qilib yaratib qo'yganiga Allohim o'ziga behisob shukrlar bo'lsin. Chunki bu yerda yolg'on so'zlar bo'lmaydi. Xudo xolasa shu jurnalist TV kanalini va yana bitta yangi kanalimiz bor, O'zbegim Gold kanali. Shu kanallarni kuzatib boringlar. Albatta, xudo xolasa, barcha yangiliklar shu ikki kanalimizdan xudo xolasa chiqadi inshaalloh. Men gapimni mana shu yerda tugatmasimdan oldin shu eski videolarimiz haqida aytmoqchiman. Eski videolarimizda charter reyslarda ko'pchilik yolg'on deyilgan. Chunki nimaga biz kunlik yangilik chiqaramiz? Kunlik yangilik chiqarganimizda qonun har xil bo'lib ketyapti. Mana o'zingizlarda xabaringlar bor. Patent haqida chiqarganimizda ham biz musofirlarda bular shu oq qulaqlar chiqishib aytishgan edi. 15 martdan
15-iyun gacha hech qanday patent propiskaga to'lanmaydi deyilganidi. Mana bugun chiqishib aytishyaptiki, endi patentga to'laysizlar, 12-dan karantin tugadi. Qonunlarda ko'ryapsizlar, har xil bu tushun bo'lmayapti. Biz ham shu sizlarga o'xshagan musofirmiz, shu uyda bizdan kutib o'tirib, biz qachon bizning ish joylarimiz ochiladi, qachon ishga chiqamiz, qachon ishlaymiz? Bizda ham farzand, oila, bola chaqa degan narsa bor. Uyda o'tirsangiz, tog' bo'lsa tog'da yeyvorasiz. Bu albatta bu to'g'ri gap. Shuning uchun nima demoqchiman? Biz ham sizlarga o'xshagan insonmiz. Shu nima xabar bo'larkin deb kechasi bilan sizlar uchun shu musofirimda musofir yurtdagi hamyurtlarimizni qanday qilib xursand qilsak, qanday xabar chiqdi-kin deb kechasi ko'z ro'zani tutamiz albatta. Ro'zadan keyin uxlamasdan shu ko'zimiz charchasa ham, boshimiz og'risa ham shu yangilik topaylik, shu musofirim xursand bo'lsin. O'zbekistonga qaytadiganlar, hammasi o'tirganlar, ishsiz o'tirganlar xursand bo'lsin, ko'rsin deymiz. Agar sizlarga bizni yordamimiz tegayotgan bo'lsa, bundan boshimiz osmonga yetadi. Allohga shukr, bizni birovga yomonlik joyimiz yoki bir anaqamiz yo'q. Xudo xolasa inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Bundan sizlar hech qachon xafa bo'lmanglar. Iltimos sizlardan, ro'zai Ramazonda bir-birimizni dilini og'ritmaylik. Chunki har xil negativ so'zlarni gapirmanglar, negativ so'zlarni yozmanglar. Chunki nimaga sizlar bu yerda musofirda yurgan musofirlarni ko'ynini og'ritib qo'yasizlar? Chunki biz bor haqiqatni olib yozib chiqyapmiz. A bu joyda sizlar yolg'onsan, falonda qasan, bo'kinda qasan degan so'zlarni yozyapsizlar. Iltimos sizlardan negativ so'zlar yozmanglar. Uni o'rniga kanalimizga a'zo bo'linglar, qo'ng'iroqchasini bosib qo'yinglar, kommentariya yozinglar, ko'proq klass bosinglar. Bu klassdan sen pul ishlaysan, anaqa-manaqa demanglar. Bu klassdan pul ishlasam, birovni cho'ntagidan ishlamayman. Bu klassdan pul ishlamayman men. Chunki nimaga? Bu klassni bosib qo'yinglar degan sababi, bu klassni bosasizlar, insonlarga, musulmonlar musulmonlarga yordam qilgani bo'ladi. Klassni bosganingizdan keyin hammaga tarqaydi, hamma ko'radi buni. Bilmay yurgan, diqqatli yurganlar ko'rib buni xursand bo'ladi. Endi keyin shu hozir sizlarga video roligimni qo'yib beraman, ko'rasizlar. Xayolimdan ko'tarilib qoldi sizlar bilan gaplashib. Shu ishonmaydigan negativ so'z yozadiganlarga hozir men video rolik qo'yib beraman. Ruschani tushunadiganlar ko'rib tushunsin, aytib beradi. Mana hozir qarab turinglar. Mana shu video rolikda FMSni boshlig'i chiqib gapirgan so'zi. Mana ko'rdinglar azizlarim, buni aytishi bo'yicha ruschani tushunmaganlarga aytaman. Buni gapirishi bo'yicha 16-iyungacha granitsalar ochilib, O'zbekistonga qaytadiganlar bo'lsa, diqqat bo'lmay,
o'tirishinglar mumkin uyda, chunki 16-iyundan granitsada ochilsa, shtraf to'lamasdan, patentga to'lamasdan, propiskani prodelit qilmasdan bemalol ketishinglar mumkin deyapti. Agar bu yerda Rossiya territoriyasida qolib ishlayman deydigan muhojirlar bo'lsa, shular 1-iyundan borib patenti migratsioniyada prodelit qilsin. Deyishyapti. Çünkü yangitdan prodelit qilasizlar ekan, granitsaga chiqmaysizlar. Anaqa qilmaysizlar. Faqat propiskaga, shu propiskaga doimo xazayiningizlar, xazayakinglar qo'yib berayotgan bo'lsa qo'ydirasizlar-da, a patentga pul to'laysizlar. Bu obязательно va shuna deb bu tushuntiryapti. Shu yangilikni sizlarga yetkazmoqchi bo'lib deb ulashay deb videorolik tayyorlagan edim. Nima demoqchiman? Avvalo o'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Ota-onalarga, farzandingizlarga kerakdir albatta. Allohim hammalarni yomon ko'zlardan, yomon bu balo ofatlardan Alloh o'zi asrasin. Hamisha sog' bo'linglar. Yana eslatib o'taman. Hech qachon ko'chaga bez maska, bez burchatga chiqmanglar. Antiseptik qilinglar obязательно. 2 metr nari aroqda yuringlar, distansiya saqlanglar, chunki bu balo virus shunaqangi yomon ekanki, odamga yuqqandan keyin obязательно shu odamni o'ldirmaguncha qutilmaydi ekan. Unaqadan Alloh saqlasin. Shuning uchun doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ilohim ko'z tegmasin, shunday go'zal xalqimiz bor. Hammalarni yaxshi ko'raman obunachilar. Iltimoslardan shu kanalda klass bosib, shu videorolikni tarqatinglar, hamma xabardor bo'lsin. Yangi kanalimiz O'zbekim Gold kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar. U kanal ham bizniki. Xudo xolisa, u ham yaxshilik ishlaydigan kanal. Agar shu yangiliklarni, yangiliklarni bilmoqchi bo'lsanglar, kanalimizga obязательно obuna bo'lib, like bosinglar, kommentariya qoldiringlar, o'z izohlaringizni qoldiringlar. Xudo xolisa, iloji boricha imkon qadar har bir ilada savolingizga javob berishga harakat qilamiz. Chunki bu yerda bir kommentariya yozilganda 100 ta, 150 ta bo'lib ketadi. Ba'zi insonlarga kommentariyani javob yozib qaytara olmayotgan bo'lsak, oldindan uzr so'rayman. Chunki juda ko'pchilik yozadi kommentariyada savollar bo'ladi. Imina charter reis haqida ham bo'ladi. Mana hatto imo telegramlarimga ham yozadi. Admin qachon bo'ladi bu charter reis? Charter reis hali anamas, lekin uje boshlandi mana. Bu aytayapman 11 may kuni 540 ta odamni olib ketdi O'zbekistonga. Xudo xolasa shu birinchi bilet olganlar, O'zbekistonga olib ketiladi. Karantin qanaqa bilet olganlar demoqchimanki, karantin bo'lmasdan oldin boshlanganda bilet olganlar birinchi bo'lib O'zbekistonga bilet olganlar ketadi karantindan oldingi. Keyingilari shu homilador ayollar, kasallar, qariyalar, ko'p bolalilar, ishsiz yurganlar va hokazo. Xudo xolasa, shu silkani registratsiya, charter registratsiyasini silkasini qoldiraman, ko'k yozuvda bo'ladi. Shundan ezib ichkariga kirasizlar. Ismingizlarni, familiyalarni, emaillarni, telefon nomeringizni, qayerda yashaysizlar, qayerda propiskada turasizlar, shularni hammasini to'ldirib, atprayt qilib jo'natasizlar. Keyin javobini kutinglar. Ular o'zlari sizlarga obязательно telefon qiladi. Chunki prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bu qarorni uje chiqardi. Xudo xolasa, inshaalloh albatta vataningizga qaytasizlar. Videoroligimizni shu yerda sizlarga manzur bo'lgan bo'lsa, videoroligimiz oldindan rahmat. Yana qaytadan aytib o'taman, kanalimizga obuna bo'linglar, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar, videolarimiz chiqqanda klass bosib turinglar. Xudo xolasa, yana yangi roliklarda ko'rishguncha omon bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rishganda ko'rishguncha hammalar bilan.